Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Siz yana har doimgidek Sartorbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, videoni o'tkazmang. Bugun 32-chi qism traktor va texnikalarning narxlarini siz bilan birgalikda ko'ramiz. Bizni har videoda bitta like bilan, bitta chiroyli, nima deydi, kommentariyada chiroyli fikrlarni bildirayotgan obunachilarimizga alohida rahmatimni aytaman. Bugun ham ajoyib videorolik o'tkazmasdan ko'ringlar, o'zingizga kerakli texnikani topasizlar degan umiddaman. O'zbekistonning barcha viloyatlaridan bor, shuning uchun o'tkazmasdan ko'ring. Videodagi kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Boshlaymiz. Like'ni ayamang do'stlar, qani ketdik. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, cho'rnitamin maslasi, cho'rnitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog', psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar, Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda bir kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Do'stlar, boshlaymiz. Bitta like'ni ayamang biz uchun. Belarus MTZ 80 ajoyib sostenadagisidan yili 1998-yil ekan ushbu traktorni. Hozirda Samarqand viloyatida soz holatda, hamma joyi balonlarni hammasi yangi qo'yilgan, remontlar juda ham yaxshi holatda. 1 so'm xarajat qilmaysiz, olasiz, haydaysiz deb aytilmoqda. Belarus MTZ 80 83 million so'm narxi do'stlar, kelishtirib beriladi. Qiziqadiganlar bo'lsa, shuni realni olmoqchi bo'ladiganlar bo'lsa, mana ekraningiz chap tomonda egasining telefon raqami, hozir qo'ng'iroq qiling. Barcha qo'shimcha ma'lumotlarni oling, ma'qul kelsa savdolashib sotib oling. Marhamat, ko'ringlar. Navbatdagi sotiladigan traktorimiz T28, ishlab chiqarilgan yili 1978 ekan. Hozirda Yangi Ariq tumanida holati yaxshi, chizili ham birgalikda sotiladi. Komplekt ikkalasi chizili bilan birgalikda sotib yuboriladi. Traktor yurib turibdi soz holatda. O'zini holatiga sostenasi o'rta hol desa ham bo'ladi. Ko'rib bahosini berasizlar. Xo'p, 15 million so'm narxi komplekt ikkalasini yana kelishtirib beriladi. Ekranda nomerlar do'stlar, egalarining nomeri. Telefon qiling, narxlarini kelishtirib oling. Marhamat, ko'ringlar. Davom etamiz do'stlar. Yana bitta mini traktorga o'xshash traktor, Jack traktor deyilibdi. Yili 2008 ekan. Hozir Koreyski, bu yoqilg'isi dizel. Hozirda Asaka tumanida ekan. Xo'p, tex pasportlari bor. Hamma dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Ajoyib sostenadagi mini traktor. Olib buni faqat ishlatish kerak. Balonlarni sostena yaxshi. Umuman xarajati yo'q deyilgan. Narxi 52 million so'm. Kami bor kelishtirib beriladi. Realni oladigan xaridorlar kerak. Marhamat, qiziqadiganlar uchun ekranda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqing, savdolashing. Marhamat. Davom etamiz. Navbatdagi yana bitta traktor T28. Yili 1985 ekan ushbu T28 ni. Hozirda Yangi Ariq tumanida holati zo'r, narxini kelishtirib sotaman. Sirochli pul zarurligi uchun deb aytilmoqda. Yana bir bor narxlarni kelishtirib olishingiz mumkin. Ko'ringlar, hamma joyi soz holatda, motor korobkalarida xarajati yo'q, olib faqat ishlatish kerak. 8,5 million so'm narxi, yana kelishtiriladi, sirochni sotiladi faqatgina. T28 olmoqchi bo'lib yurganlar uchun marhamat, ekranda nomerlar, aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Marhamat. Do'stlar, yumuzi ishqi bozor uchun 1985-yilda ishlab chiqarilgan yumuzi traktori, ajoyib sostenada. Endi zo'r deb bo'lmaydi, o'rta hol sostenasi, balonlarini holati ham o'rta hol, olib remontlarni yig'ib-yig'ib to'g'rilab ishlatsa bo'ladi. Hozirda Jalaquduq tumanida ekan. Holati zo'r, statorli deyibdi, bitta statorda qo'shganda yonadi deyilgan. Endi qanchalik haqiqatga mos bu, egalaridan o'zlarini telefon qilib bilishinglar mumkin. 52 million so'm narxi aytilmoqda. 52 million so'mni yana kelishtirib beriladi. Marhamat, ko'ringlar, ekranda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqing, savdolashing. Navbatdagi dizel 7402 markali dizel, yili 2014 ekan. Ajoyib sostenada yurib turibdi deyilgan. Hamma joyi soz holatda, hamma joyi ishlaydi, olib faqat ishlatish kerak. Ko'plar o'sha dizel so'ragan edi. Hozirda Taxta Ko'pir tumanida ekan ushbu dizel.
Bu ham traktor desa ham bo'ladi. Narxi 1.4 million so'm kam bor kelishtirib beriladi. Qatiyanni oladigan xaridorlar kerak. Marhamat, ko'ringlar ekranda nomerlar, aloqaga chiqing, savdolashing. Davom etamiz navbatdagi sotiladigan ajoyib traktor. Xo'p, ushbu traktorning yili 1.86 ekan, hozirda Jizzax viloyatida. Ko'rishingiz mumkin, ajoyib sasta yanada. Soz holatda motor korobkalari hamma joyi yaxshi holatda, ortiqcha pul rasxodi yo'q, naqadi holatda deyilgan. Ko'rishingiz mumkin do'stlar. Xo'p, ishlab chiqarilgan yilini aytdik, narxi 70 million so'm kami bor kelishtirib beriladi. Real oladigan xaridorlar kerak. Marhamat, ekranda egalarining telefon raqami aloqaga chiqing, savdolashing. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, bizning videomizni bitta layk bilan poddeshka qilishni unutmang. MTZ 80 srochno sotiladi, yili 1985 ekan. Hozirda Jizzaxda ekan bu traktor ham. Soz holatda, motor korobkalari yaxshi, umuman pul xarajati yo'q deyilgan. Bolalarning holati yaxshi ko'rib turibsiz, olib buni faqat ishlatish kerak gazini bosib. Ha, narxi 43 million so'm kami bor, yana kelishamiz deb aytilmoqda. Endi faqat realni sotib oladigan xaridor kerak, aniq oladiganlar. Ekranda mana egasining telefon raqami, kim MTZ 80 olmoqchi bo'lib yurgan bo'lsa, telefon qilinglar, narxlarni kelishib, yana qo'shimcha ma'lumotlarni olib, kelishishingiz mumkin. Marhamat, ko'ringlar. Davom etamiz, navbatdagi traktor Belarus T28 deb aytilmoqda markasi, yili 2000-yil ekan. Xo'p, hozirda Chus tumanida. Adres Olmos deyilibdi, ya'ni manzil Olmosda ekan. Gidravlika rul, salon, shumka, magnitofon qo'yilgan. Puligi bilan birgalikda sotiladi. Ko'ringlar, kim qidirib yurgan bo'lsa, mana shuni Belarus T28 ni. Narxi 26 million so'm, yana kam bor kelishtirib beriladi. Aniq oladigan xaridorlar kerak do'stlar. Endi quruqdan quruqqa qo'ng'iroq qilib egasini bezovta qilmasligingizni iltimos qilamiz. Ekranda egalarining telefon raqami aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring, marhamat. Navbatdagi sotiladigan ajoyib texnika kovushli pogruzchik XMGA, yili 2020, Toshkent viloyatida ekan, frontalli pogruzchik bu XMG. Xo'p, vis 16500 kg. Obyom kovushna obyomi 3li debdi. Narxi 572 million so'm, yana narxlardan kami bor kelishsa bo'ladi. Aniq oladigan xaridorlar bo'lsa, ekranda nomerlar egalarini qo'ng'iroq qiling. Narxlarni kelishtirishingiz mumkin. Marhamat.